Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Krasnodar Toshkent, Toshkent Krasnodar yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodar, Rostov na Donu, Volgograd, Saratov shaharlarida ishlab yurgan hamyurtlarimiz hamda Tojikiston fuqarolari uchun qulay va ishonchli bo'lgan avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Ekraningizda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob olishingiz hamda o'zingiz uchun joy yozdirib qo'yishingiz mumkin. Российский raqamimiz +7 965 049 69 69. O'zbekiston raqamimiz esa 99lik kodi bilan 314 06 76 raqamlari orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdirishingiz mumkin. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar, eng ishonchli hamda sifatli xizmatlar faqatgina bizda.